Assalomu alaykum. Navbatdagi mehmonimiz ajoyib proyekt, ya'ni ajoyib rangli proyekt. Mashina maxsus drift uchun tayyorlangan. Ko'rib turganingizdek, mashinaning klirenslari pasaytirilgan. Klerens pasaytirilishi esa ushbu kayloverlar yordamida amalga oshirilgan. Bu kayloverlarimiz full tap. Nafaqat mashinaning balandligi, balkim prujin tarangligini ham sozlasa bo'ladigan. Mavriche podushkali sozlamada kaster burchagi sozlanadi. Kaster burchagi rulni tez o'rniga qaytishini ta'minlaydi burilgandan so'ng. Chashkasi e'tibor bering, chashkasi ham oddiy emas. Chashka o'ngga chapga siljitiladi, ya'ni balonni qiyaligini sozlab beradi. Xohlagan burchagida qo'ysa bo'ladi balonni. E'tiboringiz uchun rahmat.